Kullasın kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Mendesin kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Assalomu alaykum bujon. Va alaykum assalom. Yaxshi yotdingizmi? Rahmat, yaxshi dam oldingizmi? Ha, rahmat. Hamidxon yaxshi uxladimi? Ha, yaxshi. Yusufxon uyg'otdingizmi? Azon deshikka chiqib ketgandilar. Azon deshikka ketdi? Ha, mayli. Ha. Bo'pti. Yordam menga muhtojmasmiz, tushundingmi? Buning kerak emas. Sirlarni Xudoga soldim. Xudoga soldim. Shoir opa. Yo'qol uyimdan. Shoir opa. Yo'qol. Mayli, bunga ahamiyat bermang. Foydasi yo'q baribir. Qodirxon? Ye. Oy. Nimaga o'ylanib qolding? Yo, o'zim shunday. Mandan hech narsani yashirishni eplamaysan-da. Nima bo'ldi? Aytchi. O'tgan kuni ana ayolning uyiga borgandim. Yusufxon bilan. Xarajatlariga marosimlariga bir yordam bo'larmikin deb bir ozgina pul bergandim. Lekin u ayol pulni olmadi. Endi uni dardiga pul bilan malham bo'la olmaysan. Hozir uni ham tushun, unga ham og'ir. To'g'ri. Endi buni tushunib turibman mana. Shuning uchun endi qo'limdan kelganicha yordam bo'lsin degandim-da. Boshqa narsa qila olmasam, yerini qaytarib olib kelib bera olmasam, nima qilish kerak? Keyin biz ketayotganimizda sallani xudoga soldim deb qarg'ab qoldi. Shunga ko'nglim qarshi. Chato bo'pti. Uni yerini san o'ldirgani yo'q-ku, nimaga sani qarg'aydi? Endi baribir bu ish menga tegishli korxonada bo'ldi. O'zimni baribir aybdor his qilyapman. Vijdon azobidan o'zimni qayoqqa qo'yishni ham bilmayapman. Endi san ko'p o'ylama. Yaxshi bo'lib ketadi, Xudo xolisa. Xudo xolisa. Yoshligimda Mahallamizda bir kampir bo'lardi. O'tgan ketganini qarg'ardi. Rahmatli esar telbara ayol edi. Shunda otamlarning oldiga borib aytib beruvdim, yig'lab, "Meni ham qarg'adi o'sha kampir" deb. O'shanda otam rahmatli, "Qizim, qarg'ish shunday narsaki, agar sani aybing bo'lsa, undan qochib qutula olmaysan. Lekin aybi bo'lmasa, o'zini qarg'ishi o'ziga uradi"
deb aytdilar. Shuning uchun hech narsani o'ylamagin. Agar ayib sanda bo'lsa, qarg'ishi tegadi senga. Xudo xolasa, uni qarg'ishi o'ziga uradi. Chunki menimcha nohaq seni ayblayapti. Endi sanam shunaqa bo'lsin deb qasdan yoqtirdingmi? Bunaqa bo'lsin degani yo'q-ku. Mayli oyim. Siz ham meni o'ylab, yana qon bosimingiz oshib yurmasin. Axir o'zingni qo'lga olganda. Ha. Endi bu bilan butun umr yashab bo'lmaydi-ku. To'g'ri. Hali chiqadi. Haqiqat yuzaga chiqadi. Ko'rasan, hamma narsa ayon bo'ladi. Xudo xolasan. Nonushta qildingizmi oyi? Yo'q, hayron bo'ldim. Qarasam o'tiribsan, seni chaqirgan chiqdim. Ye, qani yuring. Birga nonushta qilamiz. Qani gapirchi. Nima darding bor? Ravshan akaga ayting, men ishlarimga aralashmasin. Umuman haqqi yo'q. Atrofingdagi o'rtoqlaring yo'qotdi deys, yo'qotdim. Atrofimda hech kim qolmadi. Qachongacha aralashadi dedi? Men ham yosh bola emasman-u. Nima ish qilayotganimni o'zim yaxshi bilaman. O'zim xohlaganda yashashga imkon beringlar. Bu bola. O'chir ovozingni. U ham senga ota o'rnida ota. Hech qachon ota bo'la olmaydi. Hayotimga aralashmasin. Roshan. Xafa bo'lmaysan endi. Bu o'g'lim sal erkaroq. Kenjaligi uchunmi bilmadim. Erkatoy bo'lib katta bo'lgan. Dada, nima ish qilish kerakligini o'zim yaxshi bilaman. Hayotimga aralashmasin. Mayli. Qo'y. Bu hozir shunaqa yoshda. Sal vaqt o'tsin. Ko'ziga kelib qoladi. Ravshan. Yosh bola emas axir bu. Bu tengilar qanaqa katta-katta ishlarni qilyapti. Uylanib bola chaqali bo'lyapti. Buni turishini qara. Bilasan o'zing. Faqat menga muammo keltirib yuradi bu. Boshqa narsaga yaramaydi bu. Asabiylashma. Aqli kirib qolar. Muhimi, yonidagi o'rtoqlar yo'qoldi-yu. Shu ham katta gap. To'g'ri. Bilmadim. Bunga inson beradimi yo'qmi? Yo buni haddan ortiq erkalatib yubordim. Yo nazoratsiz qoldirdim. Ay bo'zimda. Roshan. Men yo'q paytlarim safarga ketamanmi? Bunga o'zing boshqosh bo'lib tur. O'zingni tarbiyangga ol, xo'pmi? Ko'ngling to'q bo'lsin. O'zim nazorat qilaman. Tarbiyalaymiz, o'ylama. Sen yonimdasan-u. Nimani o'ylayman? Xudo ko'rsatmasin. Menga nimadir bo'lib qolsa. G'ayrat. Endi hammamiz ham issojonmiz. Shunga aytib qo'yapman senga. Hamma narsani
senga topshiraman Ravshan. Chala qolgan ishlarimni ham o'zing davom ettirasan. Bu bolamga ham o'zingni o'lingday qarab yurgin. Hali meni Qodirxon bilan qiladigan ishlarim bor. Sen o'sha Qodirxon bilan qolgan chala ishingni mana shu o'g'ling oxiriga yetkazadi. Meni aytdi deysan. Buni qo'lidan kelmasa kerak. Qo'lidan keladi. Meni aytdi deysan. Ur. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uzr, bezovta qildim. Yo'q, chiqsi yo'q. Yaxshimisiz, opa? Ha, rahmat, yaxshiman. Raqamlaringni bir dugonam orqali olgandim. Xo'p, xizmat. Yaqinda o'g'limni tug'ilgan kuni edi. Shunga tilla soat sovg'a qilmoqchi edim. Iloji bo'lsa, do'konlaringning manzilini Telegram nomerimga hozir tashlab qo'ysangiz. Borib ko'rmoqchi edim. Bo'ldi, bo'ldi, hoja. Xo'p, shu raqamingizda Telegramingiz bormi? Yo'q, hozir sizga tashiyman uni. Xo'p, bo'ldi, xo'p. Bizga yozib yuborsangiz, sizga lokatsiya tashlab qo'yamiz. Qachon kelasiz? Ertaga boraman. Bo'ldi, xo'p bo'ladi, opajon, keling. Sizga yoqadigan soatlarimiz bor. Rahmat. Mayli, ko'ramiz. Xo'p. Voy, yaxshi bo'ldi. Bormisiz, Ravshan aka? Sizni endi ko'rmayman deb o'ylagandim. Nima deydi aka? Men senga qayerdasan deyapman. Har doimgi joyimda. Turgan joyingdan lakasi tasha. Menda ishingiz bormidi? Ha, tasha bor. Ha, bo'pti. Boraymi, bormaymi? Keldim, endi boraman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima boyligini yo'qotishdan qo'rqadi deb, shuning uchun yashirdi deb o'yladingizmi boyligini? Men hech qachon boyligimni yo'qotishdan qo'rqmaganman. Chunki u aslida bizga hech narsa qilib bera olmaydi. Agar boyligimni yo'qotishdan qo'rqganimda edi, Londondan bu yerga kelmagan bo'lardim. Nima uchun bo'lmasam, shuncha payt mendan yashirdingiz? Axir biz do'st edik, yaqin edik, bir-birimizdan hech narsani yashirmasdik. Lekin siz hammaga o'xshab baribir meni aldadingiz. Nima? Boylikni yashirish bu aldash hisoblanadimi? Butun boshli dardimni, hayotimni aytib berdim axir. Pulim ko'p deb aytganim bilan nimadir o'zgararmidi? O'zgarardi. Tushunmadim. Nima o'zgarardi? Bir-birimizga nisbatan qarashlarimiz o'zgarardi. Nima bo'lgan taqdirda ham siz yaxshi sharoitda, yaxshi oilada katta bo'lgansiz. Siz shunaqa deb o'ylaysiz. Hozir juda ko'p odamlar shunaqa deb o'ylaydi. Puli ko'p bo'lsa yaxshi yashayapti deb o'ylaydi. Nima, pul muammolarni ketkaza oladi deb o'ylaysizmi? Agar sog'lig'ingizda nimadir muammo bo'lsa, atrofingizda yaqinlaringiz bo'lmasa, xo'sh, o'sha pul nima qilib beradi? Gapiring.
siz tushuning. Shohruh aka, biz baribir bir-birimizga teng kela olmaymiz. Bugun bo'lmasa ertaga, ertaga bo'lmasa endinga baribir bir kun kelib munosabatlarimiz buziladi. Chunki men oddiy oilaning qiziman. Agar siz ikkala bizning munosabatlarimiz haqida xabar topishsa, o'sha kuni yo'q sizni Londonga jo'natib yuborishsa, ajablanmayman. Dilshoda. Men bu hayotda birinchi marta o'zimga yaqin do'st topdim. Undan hech narsani yashirmadim. Uni oldida o'zimni xotirjam his qildim. Lekin u bugun arzimagan pulni deb meni o'zidan yiroqlashtiryaptimi? Menga qosona qilmasdim, Shohruh aka. Baribir shunaqa bo'ladi. Rostdan ham siz ko'ngli toza, yaxshi odamsiz. O'zingiz aytmaguningizcha boyi bolasiligingizni bilmaganman hattoki. O'zingizni tutishlaringiz, yurish-turishlaringiz boshqalardan-chi umuman farq qilmaydi. Farq qilgani bilan nimadir o'zgararmidi? Men odamlardan nima kam joyim bor yoki nima ortiq joyim bor? Hamma bilan bir xil yashaymiz. Mana masalan, siz bilan tanishganimizdan beri bir xil yashadik. Siz nima yesiz, men ham shuni yedim. To'g'rimi? Demak, hayotlarimiz bir xil. Mani sizdan hech qanaqa ustun joyim yo'q. Mani tushundingiz? Tushundim. Kelishib olaylik. Bugundan bizning hayotimizda pul va boylik hech qanaqa rol o'ynamaydi. Kelishdikmi? Kelishdik. Endi borib gumma yeymiz. Nima? Gumma. Oddiy odamlarga o'xshabmi? Ha, oddiy odamlarga o'xshab. Ali. Ha. Menga qarang, siz o'zi umringizda gumma yeganmisiz? Ha, nima yemas ekanman? Eng yaxshi ko'rgan ovqat. Hayratlandim gumma so'zini aytganingizda. Ishonmayman. Nimaga? Nimaga ishonmaysiz? Bilmasam. Azboy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aboyvachcha. Qanaqa joyda o'tirishni yaxshi bilasan-a? Bormisiz Ravshan aka? Otam vafotlaridan keyin sizni ko'rmasam kerak deb o'yladim. Men seni otangni vafotidan keyin o'zgarasan deb o'yladim. Odam bo'lmabsan-da hali ham, a? Atrofingda kim qoldi? Otangni yo'qotding. Onangdan ham ayrilding. Bitta jigaring qoldi. Lekin sen bechora akangni qarovsiz qoldiribsan. U nogiron, mana akam emas. Hech qachon akalik qila olmaydi ham. Siz
Biz oilaviy ishlarimizga aralashmang. Otangdan keyin boshqa hech kim qolmadi. Shu bitta jigaring bor. Kim bor hozir yoningda, a? A? Hech kim yo'q. Hatto do'stlaring ham seni tashab ketdi. Bir o'zing qolib ketding. Jigaringga qadriga yetsang bo'lmaydimi? Yana nasihat qilgani keldingizmi? Mani o'z holimga qo'ying. Hayotimga aralashmanglar. Hozir borginda akangdan xabar ol. Men hech qayerga bormayman. Bunga nafaqat siz, hech kim majbur qila olmaydi. O'. Borasan. Turorningdan. Turorningdan. Sen beni bolalikdan katta bo'lgan do'stimsan. Nima bo'lsa ham har qanaqa vaziyatda yonimda turgansan. Har qanday iltimosimni o'z vaqtida bajargansan. Ha, to'g'ri Davron. Davron, agar otaxonni o'g'lining to'g'risidagi mavzuda gapirmoqchi bo'lsang, men bu narsaga to'g'risi ishonib qoldim. Rustam ekan gapiga. Men Rustam ekani gapirib, orqasidan sotqinlik qilmoqchi emasman. Mayli, baribir ham menda ayb bor. Davron, agar nimadir jazo qo'llamoqchi bo'lsang, roziman. Agar yoningda yurishimni xohlamasang, bunga ham roziman. Lekin nima bo'lsa ham, sen meni do'stimsan. Bu narsani to'g'risi seni foydangi bo'ladi deb, senga yaxshi bo'ladi deb o'ylagandim. Keyin tushunib yetdim. Bu noto'g'ri ish ekan. Lekin Davron, meni ko'p gaplardan xabarim yo'q edi. Shunga shunaqa voqealar bo'lib ketdi. Men otaxonning oldiga bordim. Bu ishda kim aloqasi bo'lsa, o'zingiz hisob-kitob qilib oling deb aytdim. Endi o'rtangizga tusha olmayman. Tushundim seni, do'stim. Nima bo'lganda ham sen meni qadrdon do'stimsan. Nimadir yordam kerak bo'lsa, men yoningdaman. Bungacha ham seni bezovta qilmay turaman. Sog'roq. Labbay dedi. O'tir. Kim bu qiz? Dada, qayerdan oldingiz? Bu qiz kim deb so'rayapman? Sizga aytgan o'rtog'im shu qiz. Men senga buni oldida boshqa o'ralashma deganmidim? Nega menga quloq solmaysan?
Dada qachon gacha? Qachon gacha menga cheklov qo'yasiz? Men ham o'zim hayotim bor. Yashashga haqqim bor. Buni nimasi yomon? Yomon ish qilayotgan bo'lmasam. Vaqt kim o'zi? Bilasanmi? Kim u odam ekanligini bilasanmi? Kimga xizmat qilishini ham bilasanmi? Hech narsani bilmayman. Bilishni ham xohlamayman. Bu qiz oddiy oilaning farzandi. Menga o'xshagan ko'ngli yarim yetim. Siz atrofingiz to'la dushman. Shuning uchun hammani o'zingizga dushman deb bilasiz. Lekin men atrofimda dushman yo'q, dada. Bu bo'lgan ishlarga keladigan bo'lsak, hammasi sizni dushmanlaringiz deb bo'ldi. Xullas bu qizni oldida ikkinchi seni ko'rmay o'ralashma. Dada, men bu qizni yaxshi ko'raman. Hamma narsa so'ray. Hamma aytganingizni qilishga tayyorman. Lekin buni emas. Otan yo'qligan ko'charsan. Xotinchingiz. Besh qozondan osh buyurtma berib. O'zlar ich tog'larni yub o'tiribdilarmi yaxshi ko'rinib? Topa. O'tgan kuni oyim bilan qayerga bordinglar? Xolamnikiga. Xolamnikiga? Qaysi xolamnikiga? Oyimni opalarinikiga bordik, Javohir. Qo'ymisan? Oyim opalari bor ekan. Yo'q. O'gay opalari bor ekan. Nimaga biz shu paytgacha eshitmaganmiz? Kelin, sal sekinroq. Voy, kim bilan telefonda gaplashadi bu? Qo'yavering, xo'p. Keyinchi? Siz bilganmidingiz? Yo'q. Men ham bilmagandim. Yaqinda bir loyiha boshlagandim, esingdami? Qodirxon degan odam bilan. O'sha bahonasida bilib oldim. Suratini ko'rib, oyim g'alati ahvolga tushib qoldi, taniysizmi desam, ha taniyman dedilar. 3 kun deganda zo'r qog'ozlardan sug'urib bilib oldim. O'tgan kuni shuni masalasida janjal qilib olib keramizmi degandik. Oyman borib, xola-xol so'rashdan bu yoqqa o'tganlari yo'q. Shuncha imladim, gapiring desam, indamay o'tirib, mayli, kelib turamiz, rahmat, dedilar. Nimaga janjal qilasizlar? Xullas, bu ham bir tarix ekan, Javohir. Biz akamiz bo'lgan ekan, mandan oldin. Uli chaqaloqlarda oyim o'gay opalarga tashlab ketgan ekanlar, qarab turing deb. U o'ldirib qo'ygan. Yo'q. Shunaqa. O'shandan beri aloqalar uzilib ketgan. Bordi keldi. Hatto qara biz ham bilmaymiz, hech narsadan xabarimiz yo'q. O'zini aybini yopish uchun qara, hatto singlisidan ham kechgan. Noinsof. Balkim o'ldirib qo'ymagandir opa, boshqa narsa bo'lgandir. Voy xudoim, ey, pushta achki taqib yurasanmi, Javohir? Hamma narsa yaxshi ko'rinadi senga. Hech yomon narsa yo'q. Har bir ishni yomon tomonini o'ylagandan keyin yaxshi tomoni kelib chiqadi. Xo'p. Qaynam shunaqa derdilar. Ha, qayningizni eslab qopsizmi? Esimga tushib ketdi. Ye, qaytasizmi? Javohir. Nafasingni shamol uchirsin. Ha, bo'pti. Qara, kimdir bilan telefonda tinmay gapiryapti. Onasiga hali bizni yomonlayaptimi, bor bir nima degin. Voy voy voy. Shu yerdan oshib tushadi bu ham. Ayoqda yo'l turibdi-ku. Hamidxon yaxshimi? Ha, oyijon, ancha yaxshi. Issig'i ham tushdi, xudoga shukr.
Sadoqatxon yoshlik qilyapti-da, qiynalyapti. Mayli, biz o'zimiz qarashib turamiz. Ha, xavotirlanmang. Biz bormiz. Oyjon? Ha. Anaqa kecha aytdim-u, tilla magazinga borib kelsam degandim. Mayli, borib keling. Xohlasangiz, yuring birga borib kelamiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Men rahmat, o'zim shu yerda bo'laman. Borib kela qoling. Xo'p, unda tayyorgarlik ko'rib boraman. Mayli. Xo'p. Ismoil yaxshimisan? Bahrom aka, hormang. Rahmat. Otam bekorgi bilan do'st bo'lmasa ekanlar. Agar insonlar bilan do'st bo'lsangiz, boshingizga bir ish tushsa, nimadir tashvish kelib qolsa, yordam berish o'rniga ular faqat sizdan foydalanishar ekan. Abu Jon var ise sizden hiç kaçan hiç narsa izden faydalanmaydı. Qaytanga ula bizga bergan sadoqatidan ko'pincha bize faydalanamiz. Har qancha dardingiz bo'lsa, siringiz bo'lsa, eshitar ekan. O'ylamay Yusufxon hech narsani. To'g'risi, Qosim bilan bu ishni boshlashdan oldin ko'nglim nimagadir g'ash edi. Endi shunaqa bo'lish kerak ekan. Peshanada bor ekan. Asosiysi, o'zingga hech narsa qilmadik-ku. Sog'-salomatsan. Menga-ku hech narsa qilgani yo'q. Bir oilani boquvchisi, bir oilani bosh o'tib ketdi-da. Shunga vijdonim qiynalyapti, Bahrom aka. Sen, hozir tog'amligi dalda bo'lishing kerak. Tushkunlikka tushib qolma. Bo'lmasa, yuraqa ofisga kiramiz. Kirib turing, bir pastirib kiraman. Ha. Jonivor. Alo? Opa keldingizmi? Ha, men tepaga chiqib ketib qopman. Hozir tushyapman. Ha, ko'rdim sizni. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Tuzoqmisiz? Yuring opa, kelinglar. Ha, xo'p. Kutirib qo'ymadimmi? Yo'q, yo'q. Keling, marhamat. Mana tillalarni ko'rishingiz mumkin. Hamma tillalarimiz sifatli. O'g'limga soat olishim kerak. Soatlarimiz ham bor. Xohlasangiz 3 kunda yana boshqacha sifatliroq soatlar keladi. Yo'q. Bu soatlarni narxi sal qimmatroq bo'ladi-yu, lekin ancha esda qoladigan sovg'a bo'ladi. Telegramingizga rasmlarni tashab qo'yamiz. Yaxshi bo'lardi, kelib yurmasdim unda. Telegramga tashlasangiz, unda o'shanda maslahatlashib gaplasharmiz. Bo'ldi, biz sizga jo'natib qo'yamiz. Faqat haftani oxirigacha olishim kerakda. Bemalol ulguramiz. Bo'ldi, ulgursak yaxshi. Yana xabarlashamiz, maylimi? Hozir bu yerdan o'zingizga mos sovg'a tanlab olishingiz mumkin, xohlaganingizni. Ha, yo, shart emas, rahmat sizga. Bizning do'konimiz nomidan sizga sovg'a bo'ladi. Voy. Qanaqa bo'larkin? Do'konimizdan qimmat sovg'a olgan mijozlarga shunaqa sovg'alar beramiz. Xo'sh. Bular Italiyadan keltirilgan. Voy, rosa ham chiroyli ekan. Buncha ajoyib.
Ha, nogiron. Yotibsanmi? Yotasan, de qimirlamaganingdan keyin. Doktorga borishganmish. O, nogiron. Sanga baribir foydasi yo'q. O'lasan baribir. Baribir tuzalmaysan. O'lganing yaxshi bundan ko'ra. Tushundingmi, o'ldiraman seni. Nasiz! Majas! Dada, nima qilasiz bunga pul sarflab? Baribir bu odam bo'lmaydi. Tuzalmaydi bu, nima qilasiz? Mani uyimga olib kelib qo'yibsiz. Yo'qoting buni. Majas! Yana shuni deb menga qo'l ko'tar, tuzatadi. Oh! Mani eshit. Man buni tuzalish uchun nafaqat butun davlatimni, kerak bo'lsa jonimni ham beraman. Yo'qol ko'zimga ko'rinma. Yo'qol. Aziz o'g'lim, Ke bolam, qiynab qo'ymadimi bolam? Man bor ekanman. Senga hech kim hech narsa qila olmaydi o'g'lim. Faqat bir narsadan qo'rqaman. Man bo'lmasam keyin nima bo'larkan? Shuni o'ylasam bolam yuragim orqaga tortib ketadi. O'zingni jigaring shunaqa qilib turganda begonadan nima kutasan bolam? Bo'ldi. Qo'rqma. Qo'rqma bolam. Siz biz birinchi mijozimsiz. Hali siz bilan ko'p ishlaymiz deb menga tilla zire, uzu, zanjir sovg'a qilib yubordi. O'zidan o'zi ya. Odamlarga ishonch berish ularni qurollantirish bilan bir. Men seni o'ylab gapirdim. Seni o'ylab gapiryapman. O'ylamang umuman. Mani hayotimga aralashmang. Undan ko'ra mana bu tug'ilgan farzandingizni o'ylang. Bandasin xullasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin. Bandasin xullasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin.